Salam-salam dostlar. Meni Eronga bo'lgan 3-chi kun, ya'ni sayohatim 3-chi kuni ham davom etyapti, boshlandi. Hozir biz Isfahondan qarab chiqib ketyapmiz. Biz o'zimiz safarimizda Yazga boramiz. Yaz bu Zardushtiylarning markazi. Bu yerda Zardushtiylikka oid bo'lgan me'moriy obidalar, tarixiy obidalar juda ham ko'p. O'sha yerga boramiz. Yo'lda yana bir nechta joylarga kirib o'tishimiz ham kirboshimizni aytdi. Yo'lboshchimiz va albatta sizlarga chiroyli joylarni ko'rsataman. Uni oldin esa albatta like, podpiska, share qilib qo'yinglar. Do'stlar, hozir Isfahondan chiqishdan oldin meni bir joyga olib keldi Ehson, juda ham chiroyli joyga. Bu joyning nomi 33 ustunli ko'prik deb nomlanadi, ya'ni 33 tallik ko'prik. Bu bir paytlar suvni o'sha damba vazifasini ham bajargan ekan. Bu yerda suvni boshqarish mumkin. Bu yerda suv ko'p bo'lmaganligi, hozir ko'p emasligiga sabab sal bu yoqda damba bor ekan, to'g'on bor ekan. O'sha yerga to'g'onga suvni yig'ishyapti. Boshqa paytlari, ya'ni suv yig'ilmaydigan paytda esa suv juda ham ko'p bo'ladi deb aytdim. Mana yuqorida tog' ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli ko'rinib turibdi. O'zim olganda Eronga kelsangiz faqat tog' ko'rasiz. Tog'li mamlakat va biz hozir janubga qarab ketyapmiz, siljayapmiz. Tehron bu shimoli g'arbda joylashgan va sekin-astalik bilan Tehronga ketyapmiz. Tehrondan markaziy, ya'ni janubga qarab pastga qarab tushib ketyapmiz. Do'stlar, biz hozir Isfahonda eng bir chiroyli joyda nuqtasida turibmiz. Hozir men turgan joy bu 33 ustunli ko'prik hisoblanadi. Uni 33ta o'sha o'tkazmalar o'tadigan yo'laklari bor. Shuning uchun 33 ustunli deb nomlanadi. Va uni o'sha daryo ustida turibdi va daryoning nomi Zoyin Derut deb nomlanadi. Zoyin Derut degani bu yangi tug'ilish, ya'ni tug'ilish degani bu yerni odamlariga, Isfahonning odamlariga yangi hayot olib kelganligi uchun mana shunday tug'ilish deb nomlanar ekan. Va biz hozir teparoqqa qarab chiqamiz. Sizlarga chiroyli joylarni ko'rsatib harakat qilaman. Mana bu yerdan biz manzarani ko'ramiz. Hozir Isfahonning bir qiziq joyiga keldik. Hozir men yurgan ko'chalar bu armanlarni tumani ekan, ya'ni armanlarni ko'chasi, kichkina rayonchigi desa bo'ladi. Biz hozir Armanistonni, ya'ni armanlarni hududida joylashgan xristian cherkoviga boramiz. Men so'radim, bu yer Islom Respublikasi, Eron deb so'raganimda qanaqa sizga bunaqa cherkov bo'lishi mumkin deb so'radim. Yo'q, hozir ko'pchilik bu yerda Eronda yahudiylar bor, Eronda muslim, ya'ni musulmonlar bor, boshqa mazhabdagilar bor, sunniylar, shiyalar va boshqa din vakillari ham bor. Hamma bir-biriga juda ham do'stona dedi. Men so'radim, hozir armanlarni shu mana shu cherkovga nisbatan qanaqa munosabatda bildiradi odamlar deb so'raganimda, hammamiz juda ham ularga nisbatan yaxshi munosabatdamiz deb aytdi. Tolerantlikni mana shu eronliklardan o'rgansa bo'ladi. Mana bu cherkov. Cherkov ham alohida bitta turistik hudud bo'lgani uchun bu yerga navbat bilan kirishadi va
ko'tarib kiramiz. Lekin siz bu yerda armanlarni eronlar bilan birga aralashtirib olishingiz mumkin, chunki ular ham shunday Eronning talablariga ko'ra kiyinishadi va ular bu yerda 400 yildan beri yashayotgan. Do you want the tickets? The church has a dome like a mosque. Yes? Yeah, it's a mixture. Because it's a mixture with the Iranian architecture. Even inside, you can see also some mixture of the both. ورود عیسی مسیح به شهر اورشلیم. عیسی مسیح تجار و سربازان را از یهودا و دستگیری عیسی مسیح. تحویل عیسی مسیح به کاهن اعظم. شکنجه عیسی مسیح و بردن عیسی مسیح نزد پادشاه. Imomni vafot etgan kuni dam olish kuni deb belgilangan va ko'pchilik dam olyapti va shuning uchun bu yerda ko'p magazinlar yopiq. Agar dam olish kuni kelganing juda ham yaxshi bo'ldi deb aytdi Ehson. Nimaga desam odamlar kamroq bo'ladi dedi va trafik ham unaqa juda ham qiynamaydi odamni yo'l tirbandliklari deb aytdi. Ha, albatta, chunki Isfahonda ham shu yo'l tirbandliklari juda katta muammo. Biz bugun dam olish kuni bo'lishiga qaramasdan ancha tirbandlikda qolib ketdik. Tasavvur qilaveringda, agar mana shu joylarni hammasi ochiq bo'ladigan bo'lsa. Keldik. Mana birinchi ovqatimiz. Buni nomi yashil salat deyilar ekan, ya'ni ko'k salat. Uni aralashtirsa juda ham shirin bo'ladi deb o'rgatdi menga. Keyin choy zakaz qildim. Mana chiroyli idishchalarda olib kelishdi. Qaranglar qanaqa zo'r. Qora choy. Mana bizning ovqatimiz keldi. Ovqatimiz guruchli kabob va albatta har bitta shu ovqat zakaz qilsangiz yonida mana bunaqa sariyog' bo'ladi. Sariyog' nimaga? Bu guruch quruq bo'lgani uchun sariyog' qo'shsangiz buga yana ham maza beradi. Shunaqa qilib sariyog' qo'shib aralashtirib yesa juda ham shirin bo'lar ekan. Kabobimiz ham kelib qoldi. Bu baxtiyor kabob, ya'ni baxtiyor ekan kabobi ekan. Albatta limon bo'ladi hamma joyda, ovqatga maza berib turadigan.
va albatta buni yeb ko'ramiz. Mana ko'raylikchi. Mol go'sht topolmayotgandim, lekin mana mol go'shtini topdik. Biroz qattiqroq ekan. Chalishga qiynalyapman. Hozir biz yasni chakchak deb nomlangan ibodatxonasiga kirib keldik. Mana yonimizda o'sha juda ham baland ekan qushlar uchib yuribdi, burgutlar. Hozir endi yakshanba, shanba dam olish kuni bo'lganligi uchun, bayram bo'lganligi uchun odamlar ko'p ekan. Aslida bu yerda juda ham ko'p bo'lmaydi. Yozuvni ko'rdikda va o'zbek tilida menga tushuntiryapti. Yo'q, men bilaman deb aytyapman-da. Good so'z, good deeds, good words. Ya'ni ezgu fikr, ezgu so'z, ezgu amal deb biz o'rganganmiz-da tarixda. Menimcha ko'pchilik shuni o'rgangan bo'lsa kerak, ayniqsa o'sha adabiyotda 2-kursdamidi, 2-kurs adabiyotida o'rgangandik zarastraningiz o'sha zardushtilikda. Biz mana sekin astalik bilan zinlardan chiqib kelyapmiz. Mana shu yerdan tepaga qarab chiqishimiz kerak. Kun issiq, bu yerda shamol yo'q. Umuman qilt etgan shamol yo'q. Qaranglar. Biz o'sha joyni topdik, deydi-ku. Mana. Paklarni kiyib oldik, endi ketdik. Ichkariga kiryapmiz. Qishloqqa kirib borishimiz bilan menga yo'llar yoqyapti. Paxlava yo'llar, men bu yo'llarni paxlava yo'l deb atayman. Toshlar deb bo'lgan, chiroyli qilib. Bu turistik qishloqqa o'xshadi, chunki kiritganda ancha chiroyli qilib qo'yishgan. Menimcha bu uylar yaqinda suvab qilingan, balkim bu uylar ancha oldin qurilgan bo'lsa kerak va hozir sirtini restavratsiya qilishgan, adashmasam. Bu yerga kiritganda bilet olish kerak ekan. Bilet sotib oldim, 1.5 million. Do'stlar, hozir mana Ehson aytib o'chi, bu 2.5 ming yillik qishloq ekan. Demak, men hozir juda ham qadimiy joyda yuribman. Shayloba men mingdi.
Thank you.